Qani, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana xudo xolasa chegaradan kelyapmiz. Akalar, ukalar, opalar, singillar olib borib kelyapmiz. Mana aka ukalardan bir qator so'raymiz. Qanday borib kelyapsizlar? Ular yaxshi, Xudoga shukr. Assalomu alaykum. O'zimizni musofirda yurganlarga ham yaxshi onalar tilaymiz. Mana nomerlarni ko'rsatib qo'ying, akalar. Mana bu nomerlar ham ko'rinmaydi uka, mashina. Ko'rsatib qo'ying mashinalar. Ha, Skoda Octavia, Kia'larimiz bor. Xizmatlar bo'lsa chegara masalasida. Qani ukam, tavsiya qilasizmi? Qiynalish bo'lmadimi? Qalay borib kelyapsiz? Juda tez borib kelyapti. Cho'tka. Bir sutkadan oshiqroqda уже Ryazandamiz, xudo xolasa. Hozir 1,5 sutkaga bormasdan Moskvada bo'lamiz. Opamizdan ham so'raymiz. Opa, assalomu alaykum. Qalay, qiynalmay borib kelyapsizmi? Xudoga shukur, rahmat. Eson-omon borib keldik, tez borib keldik. Problemalar bo'lmadi. Xudoga shukur, rahmat sizlarga, sog' bo'linglar. Tanjoni sog' bo'lsin. Bergan pulingizga rozi bo'ling. Xizmatlarimizga biz rozimiz. Qani mana ukamiz. Mana bu meni jiyanim. Ikkovi mashinada borib kelyapmiz. Baraka bersin. Mana shu, mana bitta bunday ko'rsating, mana bitta lyuks joy bor, если что, agar желающий lar bo'lsa, bemalol yotib damni olib, Спальни larimiz ham mavjud, короче. Hech kimga ishi bo'lmaydi, na Без ГАИ si, na документ запрет boshqasi. Borlarni ham, без документ запрет borlar ham, запрет lar ochiladi. Men o'zim запрет im bor edi. Kirdim, уже mana bu yerga anaqa банковский kartalarni yo'qlab olib, ishi ham bor. Reyestr, reyestr. Reyestr. Reyestrlar ochildi, ha. Законный. Reyestri borlar ham xavotir olmay kelaveradi, короче, ha. Bemalol. Bitta akamizdan so'raymiz, akajon, bir og'iz. Qalay borib kelyapsiz, akam? Allohga shukur. Qiynalmadingizmi? Чётки mi? Aka, tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman. Tanijoni sog' bo'lsin. Ha, mana shu mashinalarimiz komfort, Skoda Octavia. Значит, спальни lari ham bor, если что. Mana Kia'larimiz ham bor. Ehtiyot shart. Xizmatlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.